Jizzax erkin iqtisodiy zonasida o'tgan davr mobaynida xorijiy va mahalliy investorlar ishtirokida o'nlab yangi korxonalar ishga tushirildi. Shu jumladan O'zbekiston-Xitoy hamkorligidagi ham. Mavzuni muxbirimiz po'latni qayta ishlash zavodi misolida davom ettiradi. Import o'rnini bosuvchi dunyo bozorida raqobatbardosh mahsulotlar ishlab chiqarilishini tahlil qilsak, Jizzax erkin iqtisodiy zonasida o'tgan 2023-yilning o'zida 1 trillion 750 milliard so'mlik mahsulot tayyorlanib, salkam 57 million dollarlik tayyor mahsulot eksport qilinganini ko'rish mumkin. Bu viloyatning eksport salohiyati tobora oshib borayotganini anglatadi. Shuningdek, so'nggi 3 yillikda iqtisodiy zonada faoliyat olib borayotgan korxonalarning umumiy ishlab chiqarish hajmi 2.2 trillion so'mdan salkam 11 trillion so'mga, ya'ni 5 barobarga eksport hajmi 29.6 million dollardan 57 million dollarga salkam 2 barobarga oshgan. Jizzax erkin iqtisodiy zonasida Xitoy davlati hamkorligida tashkil etilgan mana bu korxonada mahalliy xomashyoni chuqur qayta ishlash orqali raqobatbardosh va eksportga yo'naltirilgan qurilish mahsulotlarini, ya'ni temir armaturalarni ishlab chiqarish hajmi va turi kengaytirildi. 2023-yilning so'nggi choragida ishga tushirilgan mazkur po'latni qayta ishlash zavodiga xitoylik investorlar tomonidan 12 million AQSh dollari miqdorida investitsiya kiritilib, yangi uskunalar bilan ta'minlandi. Ayni paytda bu zamonaviy jihozlar yordamida 6 xil o'lchamdagi sifatli armatura mahsulotlari ishlab chiqarilmoqda. 2019-yilda xitoylik tadbirkorning tavsiyasi bilan mamlakatingizga, aniqrog'i Jizzax viloyatiga kelgan edim. Bu yerda yaratilgan sharoitlar bilan tanishgan holda ushbu loyihani ishga tushirishni rejalashtirgan edik. Shu maqsadda maxsus iqtisodiy zonaga kelib, tadbirkorlarga, ayniqsa xorijlik investorlarga berilgan imkoniyatlarni ko'rib, Jizzaxda korxonani ishga tushirishga to'liq ishonch hosil qildim. Sifatli mahsulotlar ishlab chiqargan holda bozorga yo'naltiramiz. Bunda armaturamizning egiluvchanligi, sinuvchanligini sinovdan o'tkazgan holda ishni amalga oshiryapmiz. Biz 8 soatda 300 tonnagacha mahsulot ishlab chiqara olamiz. Bir oylik quvvatimiz esa 9000 tonnani tashkil etadi. Bosqichma-bosqich mahalliy aholini ishga jalb qilgan holda ularning malakasini oshirib borish ham oldimizga qo'ygan muhim vazifalardan biri. Yaqin orada korxonamizdagi ish o'rinlari sonini 100 taga yetkazish ham rejamizda bor. Eksport o'rnini bosuvchi sifatli mahsulotlar ishlab chiqarish bo'yicha kundan kunga, yildan yilga katta-katta o'zgarishlar amalga oshirilmoqda. Loyihalar doirasida bugungi kunda 6613 ta ish o'rinlari yangidan yaratilgan. Asosan bizlar investitsiya majburiyatlarimizni tadbirkorlar bilan birgalikda bajarish niyatida barcha sharoitlarini o'rganib, chet davlatlardan yangidan-yangi investorlarni taklif qilib, undan ham ko'proq investitsiya sonini oshirish, ish o'rinlarini ko'proq yaratish harakatidamiz. Jizzax erkin iqtisodiy zonasida ishlab chiqarish hajmini yanada oshirish maqsadida 2024-2026 yillarda yana 18 ta yangi loyihalarni amalga oshirish reja qilingan. Bunda nafaqat qurilish mahsulotlari va yengil avtomobillar, balki eksport uchun mo'ljallangan oziq-ovqat mahsulotlari ishlab chiqaruvchi korxonalar sonini oshirish ham nazarda tutilgan.